Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai ve imamil murselin. Seyyidina nebiyyina ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum. Kadriden kadri belen bugün aziz yurttaşlarım. Hürmetli atahallar, anahallar, ekevke affesin giller. Uzaylarga ma'lum ki, mübarek Ramazan ayını kirip geliş münasebetleri bilen mübarek batı geldik. Bana tez arada 30 gün otup, bugün Ramazan ayını ahir güküllerde türübimiz. Sanalı dakikalardan ki gün ahirgi iftarlık dasturhanıga oturamız. Fırsattan faydalanıp hemmeylerini, Uzbekistan Müslümanların dini idaresi, reisleri, mufti hazretlerinden, berçe hadımlarımız namıdan, dini komite rehberiyeti, diyarımızda faaliyet korset kurgen berçe imam hatiplerimiz, naibi imamlarımız namıdan, hem de uzunuzu ailemiz namıdan, hemmeylerini, şükuhu sezilip durgen, İd-i Fitr, Ramazan hayiti münasebeti bilen mübarek vakkılarımız. Adamlarımızın ortasında bir gap ahirgi peyti kub kub tekrar buldu ki Ramazan amanet bu kaldı. Ramazan mehman bu kaldı degen gaplarını kub gapirgen adamlarını işittik. Lekin aslida insaf bilen gapiradigan bo'lsak Ramazan mehman emez, biz Ramazan'ga mehman bu kaldı. Allah nasip etse, kelesi yıllar kayta kayta Ramazan İslam alemini özünü şükuhudan bahraman kıladı. Ramazan yine kaytıp geledi. Lekin kelesi Ramazanlarga, bu yıl Ramazan ayda rozalarını tutgan, ibadetlerini ada etgan bendelerden kim yetedi, kim yetmeydi, bu Allah'a ayan. Endi şunda bir ulu fırsat, şunda bir dualarımız kabul bo'ladigan dakikalarda turgan ekanmiz. Bir narsani eslab o'tamiz ki, bu Ramazan ayı her yilga qaraganda tahlikali, bir sınavli kunlarga to'g'ri kelganligi. O'zingizlarga ma'lumki, butun yer yuzini, butun dunyoni pandemiya, ya'ni vabo kasallik qamrab olgan paytda, ko'pchilikni boshiga bu kasallik turli xil musibatlarni soqtirgan paytda Ramazon oylari kirib keldilar. Ancha odamlarimizning ruhi ko'tarildi Ramazon oyini kirib kelish munosabati bilan. Mana shunda Ramazon oylari davom etib turgan paytlari bizni diyorimizda ham o'ziga xos bir sinovlar bo'lib o'tganligi, Buxoroda Sirdaryoda, Sardoba suv omborida bo'lib o'tgan toshqinlar o'ziga xos bir sinovlarni millatimizni, xalqimizni boshiga soldi. Bolaligimiz buvimizning qo'llarida o'tganligi uchun bir narsani ko'p takror qilardilar, Alloh rahmat qilsin. Bir maqolda ko'p aytardilarki, bolam qayrog'och qalin bo'lsa, yomg'ir o'tmaydi. Yor birodar shay bo'lsa, alam o'tmaydi. Ana bugun shu narsani ma'nosini tushunib yetdikki, shunday bir og'ir kunlar bo'lgan payt, ha Buxoroda bo'lsin, ha Sirdaryoda bo'lsin, butun millatdoshlarimiz, sahovat pesha insonlarimiz, yurtboshimizni o'zlari borib shunday og'ir kunlarda madadkor bo'lib, qo'llarini ko'ksilarga qo'yib, sizlarning musibatingizlarga sherikmiz. Har bitta nuqsonni o'rniga qo'ymagunimizga qadar butdan ketmaymiz. Sizlarni bu musibatlar albatta tez kunlarda bu kamchiliklar bartaraf bo'ladi degan gaplarni gapirganlarini guvohi bo'ldik. O'zbekiston musulmonlari idorasi raislari muftiy hazrat boshchiligida yurtimizning e'tiborli ulamolari borib, o'zlarining duolari bilan qo'llab-quvvatlab, diniy idora tomonidan ham ma'naviy, ham moddiy ko'mak berilganligini xalqimiz guvohi bo'ldi. Boshqa soha vakillari, san'at sohasi deylik, boshqa sohaga mansub bo'lgan odamlar, tadbirkorlarimiz, sahovat pesha insonlarimiz qarab turishgani yo'q, qo'llaridan kelgan xizmatlarni ado etib, shunday og'ir kunlarda musibatlarga yelkadosh bo'lib turishibdi. Ana endi albatta bu kunlar oramizdan tez kunlarda ko'tariladi. Bu balolar ham ko'tariladi. Hayit kuni kirib kelyaptilar. Ertaga mana ko'tarinki ruh bilan hayitni nishonlaymiz. Endi bir sabablar bilan, uzrli sabablar bilan katta camiyda, masjidlarimizda jamoat bilan hayit namozini ado eta olmasakamiz, qo'yninglar cho'kmasin. Bundan xafa bo'lmanglar. Albatta, buni orqasida bir hikmat bor. Kecha muftiy hazratning fatvolari, yurtimizning e'tiborli ulamolarimizning tavsiyalari televideniya orqali xalqimizga namoyish qilindi.
ertaga Alloh nasib etsa zuho namozini qay tartibda o'qishligimiz to'g'risida ma'lumotlar berildi. Ana shu qonun qoidalarga amal qilgan holatda zuho namozini ado etamiz. Qo'limizdan kelgancha mana farzandlarimiz orasida, yor birodarlarimiz orasida bir-birimizni hayit bilan muborakbod qilib uzoqda turgan qavmi qarindosh, yor birodarlarimizni o'sha tavsiyaga muvofiq karantin qoidalariga amal qilgan holatda telefon orqali muborakbod qilib qo'ysak maqsadga muvofiq. Karantin bo'lishdan oldin ham har yili hayit namozida bir narsani ta'kid qilardikki, xonadonma xonadon yurib, musibat zada bo'lgan xonadonda qattiq fotihagarchilik bor ekan degan gaplarni qilmasdan, yo bo'lmasam kelinlar, yangi tushgan kelinlarni xonadoniga gala-gala bo'lib, ayollarimizni kirib dasturxonda mehmon bo'lishlarini to'xtatish to'g'risida, shu o'tgan musibat zada bo'lgan insonlarga mana shu masjiddan turib ommatan bir tilovat qilamiz, hammalarga kifoya qiladi degan gaplarni gapirgan edik. Xuddi shu narsani hozir ham tavsiya qilamizki, musibat zada bo'lgan xonadonlar, hatto shu mana shu mayit chiqqan joy bor ekan deb eshikma-eshik yurmasdan, ayollarimiz kelin tushgan xonadon bor ekanmi deb qidirib yurmasdan, xonadoninglarda shularni haqqiga bir duo qilib qo'ysanglar maqsadga muvofiq bo'ladigan chiroyli amallardan ekan. Endi fursatdan foydalanib duo qilamiz. Ana shunda Ramazon oylarida xizmat qilib turgan yor birodarlarimiz, televideniya xodimlari deylik, turli xil ma'rifiy ko'rsatuvlar xalqimizni hukmiga havola qilindi. Og'ir kunlarda, karantin sharoitlarida jonini xavf ostiga qo'yib, shifoxonalarda xizmat qilgan shifokorlarimiz, ichki ishlar xodimlari, Milliy gvardiya xodimlari, shu bilan birgalikda yurtni boshda turgan yurtboshimiz, jami rahbarlarimizni faoliyatiga Alloh muvaffaqiyat bersin. Parvardigor, o'zingga iltijo qilamiz. Ko'zlarimizni uyqudan qanday uyg'otgan bo'lsang, qalblarimizni g'aflatdan uyg'otgin. Har bir narsaga qodirsan, Xoliqu Zuljalolsan. Dargohingga ko'targan qo'llarimizni bo'sh qaytarmagin. Dunyoga, jumladan bizni yurtimizga tinchlik bergin, xotirjamlik bergin. Yopilgan masjidlarimizda eshiklari tez kunlarda mu'min musulmonlarga ochilsin. Agar sani g'azabingga, qahringga uchragan bo'lsak, o'zingni rahmingni ko'rsatgin. Bilib bilmay qilgan xatolarimizni, ma'siyatlarimizni o'zing kechirgin. Tanamizda jonimizni omon qilib, hayit kunlariga yetkazsang, mana shu hayitni shukuhidan bahramon bo'lishni nasib etgin. Bu hayit xursandchilik, hayit xursandchilik, xonadonlarga fayz putuq beradigan kun. Har bir kunlarimiz hayit kunidek xursandchilik bo'lishini Alloh nasib etsin. Kirib kelayotgan hayit kunlarini qadami qutlug' bo'lib, yer yuzida bo'lib turgan bu balolar, bu vabolar daf bo'lib, xursandchilik bilan, eminlik bilan, xotirjamlik bilan o'zimizni hayotimiz iziga tushib, to'ylarimiz to'yday bo'lib, xursandchilik kunlarimiz xursandchilikday bo'lib o'tishini Allohdan so'rab qolamiz. Yana bir bor hammanglarga yaqinlashib kelayotgan Eid al-Fitr, Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Hayit kunlarini shukuhidan bahramon bo'lib, chiroyli tarzda o'tkazishni Alloh nasib etib, kelasi hayitlarga ham xatolarimizdan xato bo'lmasdan sog'-salomat, tinch omonlikda yetishimizni Alloh nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.